Oilada tarbiyaning barcha mezonlari shakllantirilganidek, kitobxonlik madaniyati ham shu maskandan boshlanadi. Zangiota tumani axborot kutubxona markazi foydalanuvchilarining takliflariga asosan yosh onalar uchun o'qilishi kerak bo'lgan kitoblarning video taqdimotini tayyorlandi. Marhamat, tomosha qiling. Baqirmaydigan onalar. Mazkur kitobni nafaqat farzand o'stirayotgan onalar, balki turmush ostonasidagi qizlar ham o'qib ibrat olishlarini tavsiya qilamiz. Ona va bola o'z o'rnida har bir ona farzandining raso, komil inson bo'lib voyaga yetishini niyat qiladi. Ushbu kitob nafaqat yosh onalarga, balki keng o'quvchilar ommasiga mo'ljallangan. Dangasa onaning katta kitobi rossiyalik bolalar psixologi Anna Bikova tomonidan taqdim etilayotgan Dangasa onaning katta kitobi asarida quyidagi muhim masalalar yuzasidan so'z yuritiladi. Farzandingizga qachon yordam berish kerak va undan qachon tiyilish lozim? Agar bola men qila olmayman desa, nima qilish zarur? Ushbu savollarga kitob orqali javob olishingiz mumkin. Onalik maqomi. Millatning sifati onalarning o'z rolini ijro etishiga, o'z vazifasida qolishiga bog'liq. Unutmangki, davomli serial ko'riladigan, internetda soatlab vaqt o'tkaziladigan, ammo farzand tarbiyasiga vaqt ajratmaydigan uylar xuddi bir o'lik uylar kabi bo'lib qoladi. Unda yashovchilar baxtiyorligi g'am soyasida qolib ketishiga sabab bo'ladi. Uchdan keyin kech. Kitobni o'qibsiz, bola tarbiyasiga oid oddiy va tushunarli usullar bilan tanishasiz. Kitob o'z bolasining kelajagi uchun qayg'uradigan barcha ota-onalarga mo'ljallangan. Olim yetishtirgan onalar. Bu kitobda ana ulug' zotlarning onalari farzand tarbiyasida qanday yo'l tutganlari haqida hikoya qilinadi. Shunday ekan, har bir ona haqida o'qib alohida o'g'it olamiz. Yuqorida keltirilgan kitoblar farzand tarbiyalayotgan barcha yosh onalar, turmush qurish arafasida turgan qizlar uchun tavsiya qilinadi.